Xo'p. Bismillah va sallatu ala rasulillah va ba'd. Telefon ko'p bo'lib qolyapti. Ko'pchilik uyg'ongan shekilli telefon qilishyapti, shunga qotyapmiz. Hozir yaxshimiz-a inshaalloh. Ha, yaxshi. Xullas, o'sha ba'zi tuhmatlarga javob berib qo'yishimiz kerak. Hozir boshimizdan o'tgan o'sha bizga qilingan tuhmatlar orasida juda ko'p odam bizga hujum qildi. Hujumlar alhamdulillahi robbil alamin din dushmanlari tomonidan bo'ldi bizga nisbatan. Yaxshi solih insonlar Alloh subhanahu va taoloni hidoyatidagi odamlar bizga hamroh bo'lib turishdi. Yonimda oxirgacha boramiz, nima gap, nima xizmat degan odamlar bo'ldi. Alhamdulillah, bu bizni xursand qildi. Lekin kimdir bizni qo'llab-quvvatlash uchun, kimdir bizdan xafa bo'lmasligi uchun qilmaymiz ishlarimizni. Vazifamizni qilamiz, vazifamizni. Vazifamizni haq deb bilamiz. Oradagi kamchilik xatolar bizga oid deymiz. Alloh hidoyati to'g'ri yo'lda bo'lsa, Alloh subhanahu va taoloning hidoyatidan deb bilamiz. Endi asta-asta o'sha shaxsimizga emas, dinimizga, aqidamizga nisbatan qilingan tuhmatlarga bitta-bittadan javob beramiz. Ma'lum bir muddat sahnaga chiqib likillagan o'sha otarchilarni navbati tugadi. Endi navbat bizda, ular endi qani o'zlarini himoya qilishsin. Aqida, e'tiqod, madaniy suhbat ma'nosida qani maydonga chiqsin. Nima gaplari bor edi, nima savollari bor edi, qani aytsin. Yaxshi ko'rinyapmanmi o'zimga? Anaqa qorong'iroq ko'rinyapti-da. Qanaqa? Xo'p. Quyoshgina tortirib qoldimmikina? Unda turaymikin. Ha, yaxshi ekan. Xullas, savol-javoblar ruknida mandan Ibn Taymiyya haqida so'rashdi. Telegram kanalimda turibdi. Telegram kanalini ochdim, taxminan 4 minut yoki 5 minut atrofida javob berganman. Ibn Taymiyya, Muhammad ibn Abdul Vahhab, Ibn Qayyim Jawziyga o'xshagan qadim o'tgan ulamolarimiz deyiladi, musulmon ulamolar. Ularning g'oyalari, aqidalari, tushunchalariga ularni men rahimahulloh deyishligim bilan ularning tushunchalariga men moyilman degani kelib chiqmaydi. Bu mening ahli sunna val jamoa aqidasidagi musulmon ekanligimga dalolat qiladi. Nimaga? O'tgan musulmonlarning la ilaha illalloh kalimasining hurmati bor. Kim bo'lishdan qat'i nazar. Hatto biz ahli sunna val jamoaning olgan ta'limotimiz shuki, xavorijlarni ham kofir demaymiz. Xavorijlarni ham kofir deb qiyomat kunida ular bilan ko'rishib, bu masalada ularga javob berishlikni xohlamaymiz. Xavorijlar ixvanuna bag'au alayna. O'zi birodarlarimiz faqat bizga tug'yon qilishyapti, bizga zulm qilishyapti. Haqqimizni, haddimizni rioya qilishmayapti. Deymiz. Xo'p, o'sha suhbatda meni roligimni rolik qilishib, meni rasmimni qo'yishib, rolik qilishib tarqatishibdi. Bu ba'zi mutaassib johillarning qo'liga tushib qolib, Andijondagi yaxshi katta-katta ulamolarga olib borib ko'rsatishgan. Mana bu bola ularning tili bilan aytayapman. Mana bu bola Vahobiy, Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahulloh deyapti, Ibn Taymiyani undoq deyapti, deyishgan. Vaholanki bu xoinlar, bu xiyonatgor, nomard insonlar suhbatning avvaliga 2 minutini kesib tashlashgan. Keyingi 2 minutni qo'yishgan. Telegram kanalimni kuzatib turgan odamlar bo'lsa, hozir Telegram kanalimda o'sha suhbatni, o'sha savol-javobni shariy qilaman, pastga tushiraman, eshitasizlar, o'sha yerda o'zingizlar xulosa berasizlar. Bu nomard odamlarga dahriylar ham qo'llab-quvvatlashga urinishgan, nimaymiş? Kelinglar ustidan yozamiz buni, fatvo berishga nima haqqi bor? Vaholanki fatvo nima desiz, bilmaydi shular. Fatvo berishga nima haqqi bor? Mana bizga vahobiylik anaqasi kerak emas, Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahulloh deyapti, deb tagida xohlagan chaynashgan. O'sha otarchi, ana Dilnur otarchi bunda o'ziga yarasha vazifa olgan. Insoniylik vazifangni qilsang-chi, insoniylik vazifangni nima qilasan? Suzishni bilmasdan okeandan dengizga kirib. Cho'kasan, cho'kasan. Bu dengizda cho'kasan. Seni bo'yinga mosmas bu dengiz. Sen o'zingni shaldiroq arabangda yuraver, o'sha shaldiroq arabangda otarchi degan arabang bor-u, o'shani haydab yuraver.
bu mavzuga aralashish uchun sen tavba qilishing kerak oldin. Tavba qildim. Topayotgan pulimdan qaytdim. Bo'ldi endi. Ko'chaga chiqib dehqonchilik qilib bo'lsa ham pul kun ko'raman deyishing keraksan. Keyin bu mavzularda seni gapingni eshitib, sen bilan mulohaza qilib maydonda gaplashsak bo'ladi. Men unga aytayotganim yo'q. Menga BBC dan odam chiqdi keyin. BBC ozodligini bilamiz, kimligini, ularni kim odam, qanaqa insonlar ekanini bilamiz, bildik shu kunlarda. Buni bizga ancha oldin aytib yurishardi. Ko'pchilik qiziqadi, ko'pchilik gapirsa undoq bo'ladi, haqqi gapiryapti-ku. Al-ana ji'ta bil haqq degan kalimani ham o'sha Musa alayhi salomga qarshi chiqqan qavm gapirgan edi. Payg'ambarga qarshi chiqqanlar gapirganda haq gapirish kerak degan gapni o'shalar gapirgan edi. Zohirda ko'rinishda haq ko'ringan bilan u haq bo'lavermaydi. Shuni yaxshi bilish kerak. Shu joyda bitta narsani kiritib ketay. Hazrat rahimahulloh ustozimiz umrlarini oxirlarida 2 yil muddat atrofida taxminan adashmayapman bo'lsam, 2 yil muddat atrofida shularga umuman intervyu bermaganlar. Rosa harakat qilishgan, unga chiqib ko'rishgan, bunga chiqib ko'rishgan, hazrat intervyu bermaganlar. Umuman bermasdilar. Oxirgi umrlarida. Men so'raganman shaxsan. Mashinaqa mana mavzuda manaqa men Muhammad Nur nomi bilan chiqib yurardim o'sha paytlarda. Hazrat aytganlarki, bular hammasi din dushmanlari. Bu jamoat din dushmanlari deganlar. Bular xiyonat, menga xiyonat qilishdi. Ya'ni meni gapimni shunday qilishdi deganlar. Batafsil to'xtalish kerak bo'lsa to'xtalarmiz. O'zlarini himoya qilib chiqishim menga chiqishar balki. Xoin odamlar, xoin odamlar. Qonuniy huquqlaringizni himoya qila oladigan kuchga ega bo'lsangiz, biroz tormoz qilishadi. Bo'lmasa sizni oilangizmi, shaningizmi, nomingizmi bulg'ash uchun qo'ldan kelgan hamma ishni qiladi shular. Ey o'zbek o'zini musulmonman deb ishlayotgan o'sha tashkilotlar ishlayotganlar, shariatni hurmati bo'lsa, ota-onangizni nikohi hurmati bo'lsa, o'zingizni musulmonman degan otingizni hurmati bo'lsa, iymoningizni taftish qiling o'sha joyda ishlayotgan joyingizda. Agar yo'q, biz musulmonchilik haqida bizga sen teng kimisan desangiz, meni sizga gapim yo'q. Yetkizdim. Unga amal qilish qilmaslik sizni ixtiyoringizda. Onam keldilar. O'tiring. Yugur qo'llardan ol. Hay. Xo'p. Qatga keldik, demak shu BBC dan chiqishdi menga. Men biroz xato qildim. Indamay turishim kerak edi. Shu mavzu bo'yicha siz bilan gaplashmoqchimiz. Ha, nima mavzu? Sizni bitta gapingiz tarqaldi. Nima gap tarqaldi? Xullas siz Muhammad ibn Abdul Vahhab bilan Ibn Taymiyani yoqlab gapirgan ekansiz. Bo'pti, chiqing dedim. Lekin keyin boshqa bir BBC muxbiriga juda zo'r joker meni qo'limda. Ya'ni ular meni gapimni yarmini kesib olishib tarqatishdi. Meni gapimni yomon ko'rsatish uchun tarqatishdi u gapni. Aslida aslini olganda. Menda shunaqangi ajoyib javoblar bor bularga nisbatan deb qo'ydim, keyin chiqishmadi. Bilib qolishdi, sezib qolishdi. Chunki jurnalistikada shunaqa narsa bor. Kesib-kesib aytilgan gap dalil bo'lmaydi. U otarchilar shu narsalarni tarqatib meni xuddi bir muammoga kirgizmoqchi bo'lishdi. Kirgiz olmaysizlar muammoga. Biz qadarga iymon keltirgan odamlarmiz. Qadarga iymon keltirganmiz. Har zamon, har davr, har e'tiqodimiz shakllanib mustahkam bo'lgandan keyin bo'ldi. Bizni e'tiqodimiz to'g'risida xotirjam bo'linglar, boshimizga kelgan har narsani Allohdan deb bilamiz. Sizlardan ko'rmaymiz. Chunki sizlar ko'riladigan darajadagi maqomdagi odam emassizlar, ya'ni o'sha otarchilar aytayapman dahriylarga. O'sha rolikda 2 minut oldingi gapni kesib tashlashdi. 2 minut oldingi gapda nima deganman? Ya'ni Ibn Taymiyya rahimahulloh ummatga botil aqidadagi botiniylarga, yahudiylarga, nasroniylarga qarshi xizmati maqtovga loyiq. Buni hamma e'tirof qiladi. Lekin ummatning ijtihod doirasida ixtilofli odam, 7 asrdan beri ixtilofdagi odam, ya'ni ummat bu zot haqida doim maydonda ixtilofda turadi.
Keyin Ibn Taymiy rahimahulloh bu maslakka jonini tikkan odam. Din uchun, din xizmati uchun jonini tikkan odam. Shu darajada jonini tikkan odamki, vafot topishi zindonda bo'ldi. Och, yalang'och vafot topdi o'sha yerda zindonda. Dedim. Lekin Ibn Taymiy rahimahullohning tushunchalaridan 7 asr oldingi tushunchalaridan foydalanib Muhammad ibn Abdul Vahhab davlat qurdi. Saud oilasi bilan kelishib, o'sha g'oya bilan, o'sha ideologiya bilan turk sultonligini ag'darishib, Angliya ag'darganda ularga yordam bermasdan Maturidiy aqidasi botil, ahli sunna val jamoa emas deb butun boshli islomning boshiga qilich urushlikda tomoshabin bo'lib turishdi. Muhammad ibn Abdul Vahhab g'oyasidagi davlat Saud oilasi. Men nima dedim u yerda? Foydalanganda Muhammad ibn Abdul Vahhab Ibn Taymiyaning g'oyalaridan foydalandi. Vaholanki Ibn Taymiya och yalang'och zindonda vafot topib ketdi shu g'oyaning orqasidan. Muhammad ibn Abdul Vahhab qurgan g'oya asosidagi davlat neftning markaziga o'tirib olib, dunyoda maishat qilib yashayapti dedim. Safo surib yashayapti dedim. Bu ularni maqtash emas, bu ularga kritika. Tanqid bu. Bitta g'oya uchun, bitta oilani himoyasi uchun butun boshli musulmonlarning parokanda bo'lishiga sabab bo'ldi shular. Degan g'oya yotibdi uni tagida. Bu Dilnurga o'xshagan otarchilar buni tushunishlik uchun, tavba qilish kerak oldin. Ko'zini oldidagi otarchilik pardasini yechish kerak. Tavba qilib boshini yerga qo'yish kerak. Keyin tushunadi, ha, bu gapda asli gap bor ekan-ku deb. Oldinga 2 minutni kesib tashlab turib, bir musulmonni salafiylikda yoki adashgan radikal tushunchadagi odam deb taqdimot qilishlik xiyonatdan boshqa narsa emas. Mavzuni shuni aytib qo'ymoqchi edim, peshinga yaqin bo'lib qoldi bizda. Xullas kalom. Menga qilingan shu taxminan 3-4 oy, 5 oy ichidagi tuhmatlarga javob berishlik uchun asta-asta hammasiga narsa to'plab yuribgan edim. Hujjat dalillarim bilan xatolarimizni qaytib aytamiz, xatodan xoli emasmiz hammamiz. U xatolarimiz uchun istig'for aytamiz. Lekin xatolarimiz kufrga olib boradigan, xatolarimiz gunohi kabiraga olib boradigan ishlardan istig'for aytib to'xtaymiz. U narsalarga biz bilan kelishmaymiz hech kim bilan. To'g'ri gap fikrlarimiz Allohning hidoyatidan bizga aytilgan tuhmatlarga mana bir-bir sekin-sekin javob beramiz. Ba'zi o'rinlarda xiyonat axboroti bilan, ya'ni xiyonat bilan yarmi kesib, yarmi uzib, ulab qilingan axborot bilan meni zinoda ayblagan odamlar bor, Amerikada yurgan kaltafahim. Uyalmasdan aybladi meni. Kimmi? Bitta xoin xiyonatchining informatsiyasi bilan meni shunada aybladi. Hozir endi yeb qo'ygan noto'g'ri taomiga jig'ildoni qaynab o'tiribdi. Hali bu jig'ildon seni qustiradi hali. Mana bizda o'zimizda turgan anu jigara kasal bor. Ittabiyat. Dindan, shariatdan hemiricha ma'lumoti yo'q. Bu ham qo'lidan kelgancha o'sha diniy diyonatda qabul qilinmaydigan xiyonat informatsiyasi bilan menga tuhmatlar qildi. Bu dahriylar jamoasi, ishitchilar, xavorijlar jamoasi va ba'zi siyosiy maslakdagi o'shani Shvetsiyada turib olgan akasini qamalganligi bilan o'zining siyosiy maslaklarini belgilab olgan xoin ayol bor. Bular barchasi dini diyonatning bir chekkasidan o'tgan odamlar emas. Shaxsiy adovatlaridan siyosat yasagan odamlar. O'shan uchun saroy mullasi deb tamg'a bosishga urinadi. Psixologiyada shunaqa narsa bor. Inson ko'proq nohaqdan bir kishini ayblashlikka, hali gaplashmasdan, hali asoslanmasdan nohaqdan nohaq, dalilsiz ayblashni boshlasa, bilingki o'zidagi aybni ko'ryapti boshqada. O'zi asli shular xoinlar shular. Bularga imkoniyat bergan zahoti davlatini ham sotadi, yurtini ham sotadi, oilasini ham sotadi shular. Akasining qamalganligiga bahona qilib, o'zidan siyosiy rant uchun xohlagan ishni qilyapti. O'lganing tuzuk.
akenge najot bersin, senge hidayet bersin. Şu, yana nima gaplashmoqchiydik? Menga juda ko'p savollar kelyapti, juda ko'p mana bu Abdulloh Zufarning fatvolari to'g'risida. Aldan ham ba'zi ishoralarni qilib o'tib ketganmiz. U fatvolar fiqhiy ma'nodagi fatvolar. Qaysi fatvo bu? Bunga bir suhbat qilarman, lekin doimiy suratda bu narsalarni musulmon ummatining iffati uchun aytib ketib borishimiz kerak. Al aslu fil ashiyai al ibahatu degan qoida bor. Ya'ni har narsa aslida harol, halol, muboh. Qachonki bir dalil kelsa, o'sha dalil uning haromligiga sobit bo'lsa, keyin uni harom deymiz degan qoida bor, to'ppa to'g'ri. Lekin ba'zi narsalar bor, ba'zi narsalar. U narsalarda Imom Shofiyining usullariga ko'ra al aslu fi an-nikoh al harom deyishadi. Ya'ni nikoh masalasi deganda jimo masalalarida. Nikohda ayol bilan erkak munosabatlarida aslida ba'zi narsalar harom deb e'tibor qilinadi. Uning halolligiga dalil kelgandagina uni keyin halol deyiladi. Shu narsani bu qoidalar, usullar bu. Endi bugungi kunda juda ko'p tarqagan savollar bor. U savollardan biri erkak ayol munosabatlaridagi o'sha Yevropa iflos odamlarida tarqagan munosabatlar. Ko'pchilik tushundi. Ushnaqangi munosabatlarni so'ragan ko'p. Mashinaqa qilib bir-birini qondirsa bo'ladimi? Mashinaqa qilib uning a'zosini buning falon narsa qilsa bo'ladimi degan savollarni berishgan. U Abdulloh Zufar degani al aslu fil asha al ibaha deb ularga katta eshigini ochib bergan. Bemalol hech bunga dalil yo'q, bemalol qilaveringlar. Bekorlarni aytibdi. Qanaqasiga bemalol bo'ladi? Qanaqasiga bemalol bo'ladi? Islomda axloq degan tushunchalar bor. U aytayotgan qoidaning ziddi ham bor, mana aytganimiz singari qoidalar bor. Bu tushunchalar bizga islom ummatining ichiga qachon kirib keldi? Yevropadan ta'sirlangandan keyin kirib keldi. Yevropada halol degan tushuncha yo'q, harom degan tushuncha yo'q. Nimani qayerda lazzatni xohlasa qilaveradi u ifloslar. Tushuncha yo'q chunki. Ma'lum bir foizi haromdan tug'ilgan. Dadasini ma'lum tayini yo'q. Ona 20-30 ta odam bilan yuradi, bola bo'lib qoladi. Ko'ziga qarab qaysi bayroq bo'lsa, seni bolang deb bo'yniga osiladi. Shu odamlar erkak ayol munosabatlaridagi madaniy, axloqiy normalarga tupurib qo'ygan odamlar ular. O'shalardan ta'sirlangan, o'shalardan ta'sirlanib, ularning o'sha fahsh kinolarini ko'rgan, ularning fahshidan ta'sirlangan, tabiati buzilgan odamlar musulmonlar ichida ham paydo bo'lyapti va ular musulmon ahli ilmlardan so'rashyapti. Ahli ilmlardan so'rashsa-ku, xayr, yaxshi, bu Abdulloh Zufarga o'xshaganlardan so'rashib, yana ham tabiatlarini buzishyapti. Abdulloh Zufar nima deyapti? Bemalol deyapti. Xohlaganingizlarni qilaveringlar, xotin sizlarniki deyapti. Endi fatvo kitoblarini qidiraman desangiz, hamma narsaga fatvo topishadi bunaqa odamlar. Bu 100 yil oldin Buxoroda bachchavozlikka fatvo topishgan, qidirib. Fahsh odamlar. Axloqi toza, tabiati buzilmagan va islom dini to'g'risida san'atga ega bo'lgan e'tiborli ulamolardan so'rash kerak bunaqa narsalarni. I so'raganda menga fatvo top bering deb so'ramaslik kerak. Buni unaqa deb so'ramaslik kerak. Shariatning holatlarini aytish kerak. Bu mavzular juda derin mavzular bo'lganligi uchun, ya'ni bel osti mavzular bo'lgani uchun gapirgan sariz provokatsiyaga moyil bo'lib qolaveradi odam. Ya'ni bundan provokatsiya chiqarishga urinaveradi. Lekin islom axloqiga ko'ra haloldan lazzatlanishlikdan chegarani buzmaslik kerak. Haromga o'tgan sari, haromga yaqinlashgan sari, chegaraga yaqinlashgan sari uning halokati yaqinlashib boradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadis sharifda
har likulli malikin himan deganlar. Har bir podshoni o'zini qo'riqxonasi bo'ladi. Kim shu qo'riqxonaga yaqinlashsa, chegaraga yaqinlashadi. O'zining qo'ylaridan xavotir bo'lish boshlanadi. Qo'riqxonaga chegaraga yaqinlashmaslik kerak deganlar. Bu bir mashhur hadis. O'shanga ko'ra bunaqa mavzularda islom ummatining axloqini himoya qilishlik uchun nima deyish kerak? Chegaraga yaqinlashtirmaslik kerak. Buni saddul zaroya deydi usul qoidada. Saddul zaroya zararlarning chegarasini to'sish. Chegarani to'sish. Ruxsat bersangiz, ertaga boshqa ishni ham qiladi odamlar. Harom harish, najas bo'lgan narsani odamlarga yedirishga ham oboradi bular. Kim sizga haq huquq beradi? Kim sizga kafolat beradi? Shu ishga ruxsat berayotgan odam o'sha harom ishda turli xil najosat narsalarni iste'mol qilib qo'ymasligiga kim sizga kafolat beradi? O'ylash kerakmi shu narsani? O'ylash kerakmi? Iflos jirkanch ish bu. O'sha narsaga mubtalo bo'lgan odamlar keyinchalik lazzat topolmay qoladi, haloldan lazzati yo'qoladi. Haromdan ham lazzati yo'qoladi, lekin ishtahosi intilishi to'xtamaydi. Mana shu Allohni urgani bo'ladi. Halol ayolingiz bilan halol chegarada munosabat qilavering. Fohishalarning ishi u. Fohishalarning ishi. Chunki fohishalarda muqobil variant ko'payib ketganligi uchun yana ham ko'proq lazzat qidirishlik bilan haromga kirib ketadi. O'zi harom ishi bu ma'noda ham. Chegara yo'q. Chegara yo'q. O'shaning uchun musulmon birodarlar, o'sha fatvolarning hammasiga chegara qo'yinglar. Ayolingiz bilan bo'ladigan munosabatda halol chegarada turinglar, turaylik. Hammamizga bu. Fohishaga o'xshagan odamlarning gaplariga chegara qo'yaylik. Bu ikkinchi fiqhi ma'noda aytib qo'yishim kerak gap edi. Bu mavzuga alohida tayyorgarlik qilib suhbat ham qilmoqchi edim, lekin biroz noqulay mavzu bu. Islom axloqi, islom tabiatida bu narsalar yoshlikdan madaniy suratda o'rgatib boriladi. Hozir Yevropani fahsh kinolarini ko'rib olib, bu yoqda mana shuni qilsak bo'ladimi deb fatvo so'rayotganlarning aksari tabiati buzilgan odamlar. Tabiat buzilsa shuni so'raydi. So'raydigan darajaga borish o'zi tabiat buzilganligi. Endi achinarli shunday holatlar borki, bu erkaklar ichida ham bor ekan. Ba'zilar so'rab qoladi. Ayollar ichida ham bor ekan. Ayollar yig'ilib olib shu munosabatlar to'g'risida gaplashib o'tirar ekan. Erkaklar yig'ilib olib shu munosabatlar to'g'risida gaplashib o'tirar ekan. Gunoh kabira bu. Allohning la'nati bo'lsin deganlar. Erkak o'zining ayoli bilan bo'lgan munosabatni begonaga aytishi to'g'ri emas. Doktorga zarurat yuzasidan uning holatini o'rganishlik ma'nosida gap bo'lishi mumkin emas. Lekin shunday ayollar bor ekan, seni ering qanaqa, meni erimda manaqa deb o'tirar ekan. O'sha fohishalikning oxirgi nuqtalari bu. Erkaklar shu ishni qilar ekan, erkaklar meni xotinimda undoq, meni xotinimda bundoq deb. Bu tabiat buzilganligi dini diyonatning ta'siri unga urmaganligi. Yaxshi ishlar emas. Fatvo masalasi, tabibdan doktordan maslahat olish masalasida chegarada doirada qissa gap yo'q, mayli. Chunki u holat shu hayotiga tegishli narsa. Lekin gaplashib o'tirishi, meni erim undoq, mening anaqam bundoq, ba'zilar o'ynashini ham aytib o'tirar ekan. To'tta o'ynashib ko'rdim, bittasi undoq ekan, bittasi bundoq ekan deb. Endi shu darajada bo'lib ketyapti. O'shaning uchun bu mavzu juda ko'ngil aynitadigan mavzu. Fiqhi istilohga fiqhi ma'noda axloq, odob, hayo bilan chegaralanish kerak. Inshaalloh robbil alamin Haq subhanahu va taolo islom ummatining madaniyatini, axloqini sayqallab borishlikda barchalarimizga o'zi himmat, g'ayrat bersin. Suhbatni tugatish rejam bor. Savollar bo'lsa, mavzuga aloqador. Balki gaplashsak bo'ladi.
yorug' bo'lganiga ham meni ko'zimga yaxshi ko'rinmayapti ekran. Boshqa joyga o'taymikin, nima deysizlar? Xo'p, bismillahir rohmanir rohim. Bizning uyimizga mehmon kelibdi, past tomonga. Shu kunlardagi suhbatlarimiz biroz odatdan tashqari bo'lyapti, rozi bo'lasizlar. Vaqtingizni olish, muhim ishdan qoldirish anaqam yo'q. Bemalol odamlar kuzatib, bu mavzularda suhbat savol qilishimizga qilsak bo'ladi. Majburiyat yo'q. Xo'p. Va alaykum assalom. Mangi bizlarga deymisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Yaxshi keldinglarmi? Almashtiryapsizlarmi? Aboraka, travus kerak ekanda. Hozir buni bu tomondan yaxshiyapti. Bu kerak emas mana travus. Xo'p. Shustan yangi kelganda ko'ra mana shu tarafimizni bilgan hayot deyapman. Agar tushunmayotgan bo'lsa. Mayli, mayli. 20 degandan so'raysiz qaysi biri? Telefon qiling. A, bo'ldi. Telefon qiling. Xo'p, tomga chiqaman. Ko'zim biroz oftobda qamashdi-da, shunga ko'ra olmadim yozuvlarni. Xo'p. Hovlimizni yana bir ko'rsatay sizlarga. Bismillah. Bu bizni hovlida tabiat qo'ynida o'tirgandik, to'g'ri? Endi ko'zim yaxshi ko'rinmadi. Xo'p. Mavzu bo'lindi, ya'ni bo'lindi deganda mavzuni to'xtatdim, tugatdim, ya'ni ikkita mavzu edi. Bittasi ana otarchilarning menga qilgan tuhmati. Otarchi deganda men bitta odamni aytmayman. Otarchi deganda bitta otarchi bor, uni atrofida cholg'uvchilari bor. U Dinnur ashula aytadi, ya'ni o'zining ashulasi yo'q uni. Birovni ashulasini aytadi, atrofida unga qarsak chaladigan, unga surnay choptiradigan Nurbek Hayitovalar bor. O'shaning uchun u mavzuni tugatdik. Ikkinchisi anu er-xotin munosabatlari to'g'risi fatvo masalasi edi. Unga qog'ozga o'rab gapirdim. O'shaning uchun u narsalarni tugatdik. Ikkita mavzu edi o'zi. Endi savol-javoblar bo'lsa, gaplashamiz. Salom bergan birodarlarimizga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Normal qaravli qilmas. Bor ekanmi? Ha, bor ekan. Bo'ldi. Qo'qonlik Abdulloh degan birodarimiz mana bizga qarshi gapirgani haqorat qilib so'kyaptilar. Haqorat ma'nosida, ya'ni jahllar chiqyapti. Biz shu odamlar haqiqiy erkak odamlar. Hamiyati bor, g'ayrati bor odamlar. Faqat o'sha madaniyatdan mayda chekinmaylik. Ularga nisbatan biz yuksak saviyada tura olishimiz kerak. Qo'qonga o'taman. Qo'qonga o'tsam bir o'sha yerda ham jonli efir qilarmiz. Osh yegani boramiz Qo'qonga shu kunlarda Alloh nasib qilsa. Duo qilganlar bor ekan birodarlarimiz. Muzaffar Abdurahimov duo qilyaptilar. Alloh taolo duolaringizni ijobat qilsin biz haqimizdagi yaxshi niyatlaringizga, sizni ham yetkazsin. Xo'p, savollar yo'q ekan shekilli. Arslan Fayziyev degan birodarimiz, Umar ibn al-Xattob seriali haqida ham ikki og'iz gapiring debdilar. Inshaalloh u serial ilmiy asoslarda qilingan. Meni bilishimcha Kuvayt jamg'armasi, ya'ni Kuvayt davlatining moliyalashtirish asosida qilingan edi shekilli kino. Adashmayotgan bo'lsam, to'g'rilarsizlar.
yaxshi kino, yaxshi ishlangan. Ba'zi tanqidlarni qilishgan, misol uchun Suroqani, Suroqa radhiyallohu anhuni biroz yengilroq odamga ko'rsatib qo'yishgan degan tanqidlar bor. U endi ssenariyaning tanqidlari. Lekin kino inshaalloh robbil alamin yaxshi, o'sha kunlarga yetib keldik. E'tibor bering, bir paytlar Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuning shu kinolari telefonimizdan chiqsa, problema muammoga kirishi mumkin edi odamlar. Isbotlab bera olmasa, yo buni ko'rdim deb isbotlab bera olmasa, tarqatding deb bo'yniga qo'yib yuborishi mumkin edi ba'zi jinoyatchilar. Bugun ekranlarda chiqyapti. O'zbek tiliga tarjima qilinib, o'zbek dublyajlari bilan. Alhamdulillahi robbil alamin. Demak, ahli ilmlarga ergashishlikni barakoti ekanda shu. Isyon qilganimizda o'sha ba'zi kaltafahmlarning gapiga kirib, tinchlikni o'rniga janjal to'polon qilganimizda Suriya, Afg'oniston, Iroq, Libiyaga o'xshardik biz ham, o'xshab qolardik. Bizga urinishdi, harakat qilishdi. Lekin ulamolarimizning gaplariga kirishib, bu ummat alhamdulillahi robbil alamin barakada bo'ldi. Xo'p, tomga chiqdik. Men tomdan ham tabiat qo'ynini ko'rsatmoqchiman. Alhamdulillahi robbil alamin. Xo'p. Mana tashqaridagi u kecha ko'rsatgan suvlarimiz. Xo'p, savollar haqida. Abduqayim Yunusov degan birodarimiz, ishingiz faqat ig'vo bo'lib qoldi debdilar. Ig'vo bu tarix ma'nosida shaytonning o'zining askarlariga kelib, quloqiga pichirlab ketishini aytiladi ig'vo deb. G'ovayna deydi. Ya'ni shayton biz ig'vo qildik deydi. Ig'vo o'sha bir ishni qil deydi-da, u odam o'shi qilgandan keyin yo biz siz ig'vo qilganmiz xolos-ku deydi. U ishni qilmaganmiz-ki deydi. O'sha istiloh bilan aytayotgan bo'lsangiz, bizning gapimiz, meni hozirgi gaplarim ig'vo emas. Meni gaplarim birinchidan menga qilingan tuhmat, bo'xtonlarga javob beryapman. Haqqim bor, javob beryapman. Shaxsimga, dinimga, aqidamga nisbatan ig'vo qilishgan edi. Ig'voga javob beryapman. Ikkinchi ma'noda butun boshli ummat, musulmon ummatining axloqiga tajovuz qilayotgan ba'zi xavorijlarning fatvosini xato ekanligini shar'iy dalillar bilan dalillagan taqdirda ham, lekin aslida bu sadd-zaroyiga amal qilmaganligi, usulni o'qimaganligi, bilmaganligi uchun ogohlantirganman. Haqqim bor. Haqqim bor deb o'ylayman. Buni ig'vo deyilmaydi, Abduqayim Yunusov birodarim. Ig'vo deyilmaydi. Ig'vo umuman boshqa narsa. Lug'at ishlatishlikda e'tiborliroq bo'ling. U o'sha erkak ayollik munosabatlariga chuqurlashmaganim, parda orasiga o'rab gapirganligim men tabiatim endi. U juda xunuk mavzular. Ba'zi odamlarning tabiati buzuqligidan u begona erkaklarga o'zining erini, begona ayollarga o'zining erini yoki ayolini bunaqa munosabatlarni gapirayotganlarda hayo yo'q, behayo odamlar ular. Behayo odamlar, biz nima qilaylik? Ba'zilar nahotki degan gapni ba'zilar nima qipti deb qilavolar ekan. Inson tabiati shunaqa ekanda, shunaqa tabiatli odamlar bor ekanda. Shuning uchun fiqhda shunaqa ba'zi gaplar bor. Inson tabiatini buzadigan kasblarga ko'p mashg'ul bo'lmaslik kerak deydi. Tabiat buzadi, insonning tabiatini buzadi. Endi rizq Allohdan, o'sha rizq bilan yursa bo'laveradi, lekin o'sha inson tabiatini buzishi bo'lgan, mumkin bo'lgan kasblar insonning tabiatiga uradi. Endi mana bu mavzular bilan ko'p gaplashavergandan keyin tabiati buziladi uni. Unaqa kinolarni ko'radi, unga o'xshagan gaplarni gaplashadi, xiring-xiring qilishib shu mavzuda qilishadi. Ba'zilar bor, umuman shu oldida o'tirsangiz,
kuyasız yani, kuyasız. Goebbels'e gapı var, aytkanmiz oldun, Gitler'ni psikologik, ideologik markazını boşluğu bugün. Goebbels mi dağıtı? Gitler'ni en gayevi yetekçilerden bugün. Yani da faşizmin asasçılarından. Uşa aytadı. Yolg'onni 100 marta qaytarsang, oxiri o'zing ham ishonishni boshlaysan deydi. Yolg'onni 100 marta qaytarish kerak deydi. Nimaga yolg'onni eshitaverishlikning yomon ta'sirlari bor, yomon ta'siri bor. Oddiy yolg'on aytyapman men. Yolg'onni gapiraversa, yolg'onchi bilan gaplashaversangiz, insonda, insonning qalbi latif narsa, yumshoq narsa. Yolg'on bitta tushadi, ay yolg'on deydi, ikkita tushadi, ay yolg'on deydi, uchta tushadi, to'xta deydi, to'rtta tushadi, bo'lishi mumkin deydi, beshinchisi, yuzinchisida aniq shunaqa deydi. Yomon bu targ'ibot vositasi. O'sha yuqorida ishora qilganim ijtimoiy axborot vositalari ham shuni ustiga qurilgan. Yolg'on, yolg'on ustiga qurilgan, orada bitta to'g'ri gapni gapirib qo'yadi, o'sha to'g'ri gap sizni keyingi yolg'onlarga moyil qilishlik uchun ishlatiladi. Yo siz qaysi biringiz kafolat berasiz? BBC musulmonlarga tashvish qiladigan taqvodor tashkilot deb kim aytadi? Qani kim aytadi? Ozodlik taqvodorlarning, Allohning ibodatda yurgan, tahajjud o'qiydigan odamlarning tashkiloti deb kim aytib bera oladi? Geylikni tarqatishlik uchun jon kuydirayotgan odamlar. O'zbekistonga kirsin shular deyapti hozir. Rang-barang odamlar bor ichlarida. Hammalarini bir qopga solmayman. Yaxshilari ham bor albatta. Lekin ular u musulmonlarning g'amini yeydigan qori murattab odamlar emas. Bu istiora ma'nosida gapirganman. Arslan Fayziyev degan birodarimiz juma namoziga quloq qoqilgandan keyin oldingi safar safda bo'sh joy bo'lib qolsa o'tsa bo'ladimi, namoziga putur yetmaydi debdilar. O'tsa bo'ladi, 1-2 qadam bilan o'tsa bo'ladi oldingi safga. Chunki 1-2 qadam bilan o'sha bitta saf bosib o'ta olasiz. O'tish kerak to'g'rirog'i. Namoz o'qiyotgan jamoadagi safda oldi bo'sh turgan odamning namoz makruh bo'ladi. Oldiga o'tish kerak. To'ldirish kerak safni. Xo'p, savollar. Bobur Rasulov degan birodarimiz domla sajdada o'zbekcha duo qilsa bo'ladimi debdilar. Farz namozlarda bo'lmaydi. Nafil tahajjud namozlarida, hojat namozlarida bandadan so'ralmaydigan, faqat Allohdan so'rashlik mumkin bo'lgan narsalarda duo qilib sajdada qilish erkinligi bor nafillarda. Tom yaxshi ekan, net qotmayapti debdilar. Ha, yaxshi, inshaalloh. Davron Alimov degan birodarimiz tahajjud namozini o'qishning eng afzal yo'lini tushuntirib bering, Alloh rozi bo'lsin debdilar. Tahajjud o'zi tahajjad deb arablar bir uxlab turishni aytadi. Kechqurundagi bir uxlab turishlikni tahajjud deydi. Kunduzi bir uxlab turishlikni qaylula deydi arablarda. Xufton namozini o'qigandan keyin eng afzal tahajjudning uslubi xufton namozini o'qib, sunnatini o'qib uxlanadi. Fitr o'qilmaydi. Va kechaning 3dan 1ini oxirgi qismida turiladi. Masalan, bugungi kunda bomdod kirishidan 1 soat oldin yoki 1 yarim soat oldin turiladi va tahorat qilgandan keyin 2 rakat namoz o'qiladi. Tahorat namozi, misol uchun shukr namoz deymiz biz. Keyin ortidan xohlang 2 rakatdan, xohlang 4 rakatdan kechasi kunduzi nafillar 2 rakat degan afzaliyatini aytganlar. Bu joyda faqat afzaliyat haqida gap ketadi. 4 rakat 2 rakatdan bo'laveradi o'zi. 4 rakat deganda bitta salom bilan 4 rakat o'qiydi, yana bitta salom bilan 4 rakat o'qiydi, keyin vitrni o'qiydi. Shunda 11 rakat bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Oysha onamizdan rivoyat qilingan, har doim 11 rakat o'qirdilar degan rivoyat bor. Buni
taravih namozi 8 rakatga dalil qilganlar bor. Bugungi kunda ham ko'pchilik dalil qiladi. Yo, bu asli Oysha onamizning payg'ambar alayhi salot va salomning har kunlik namozlari to'g'risidagi hadis rivoyat bu. 20 rakatligi to'g'risida boshqa rivoyatlar, quvvatli rivoyatlar bor. Ana undan keyin iloji bo'lsa istig'for aytish kerak, ko'proq istig'for aytish kerak. Istig'forning sharofatlari ko'p. Juda ko'p sharofatlari ko'p. Qur'on o'qiydigan odam Qur'on yodlash kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam habibimizga salovat aytish kerak. Ilm o'qiydigan odam dars qilish kerak. O'sha eng barakotli payt. Barakotlar ichida insonning umrini barakotli qilishi mumkin bo'lgan payt shu. Tahajjudni o'qidingiz, ilmingizni boshladingiz, chiqdingiz masjidga, bomdodni o'qidingiz, bomdoddan keyin to soat bugungi kundagi 9 soat 9 yoki 10 gacha bo'lgan ishni qiling, bo'ldi, keyin hech narsa bilan shug'ullanmang, ilmiy asosda. Yetadi shu. Shu paytdagi barakotli vaqt juda ko'p narsaga yetadi. Ustozimiz Shayx rahimahullohning doimiy vazifalari shu bo'lgan. O'zlarini tartib qoidalarida ilmga bo'lgan g'ayratlari shu bo'lgan. Tahajjudga turadilar, tahajjudni o'qiydilar, bomdodgacha dars qiladilar, bomdodni o'qiydilar. To quyosh ishroq bugunga qadar dars qiladilar. Bo'ldi shu bilan. Bir kunlik vazifa bo'ldi. 200 yil umr ko'rgan odam hazrat qilgan xizmatni qila olmaydi. Hozir bizni ahvolimizdagi odamlar. Nimaga biz umrning barakotli vaqtlaridan bebahra qolib ketyapmiz? Uxlab yotibmiz o'sha paytda. O'sha barakotli paytlarning tomog'idan ushlab olishimiz kerak. Ana o'shanda juda ko'p ishlarga inshaalloh robbil alamin ulguramiz. Sherzod Kalonov degan birodarimiz. Assalomu alaykum qora aka, siz Chustga ham kelib turasizmi? Eshitishimcha Chust tumanidan ekansiz debdilar. Chustaman hozir. Chust tumani Karkidon qishlog'idaman. Tug'ilib o'sgan joyimizdamiz. Zaynab Ibragimova degan singlimiz. Ustoz, bir xush xabarni eshitdim. Mushaf masalasida narxlari rostdan ham shunaqa arzon bo'larmishmi? Vaqtingiz yetarmikan buni aytishga debdilar. Narxlari to'g'risida mening aniq ma'lumotim, xabarim yo'q, lekin inshaalloh robbil alamin bu hazratning meroslari, hazratning tarbiyasini olgan zotlardan, u kishining izlarini davom ettirayotgan Ismoil Muhammad Yusuf hafizahulloh bu borada juda katta tashabbusni qilyaptilar. O'zbekiston, o'zbek zabon musulmonlar tarixida ilk mushafni bosyaptilar. Ilk mushaf deganda seriyalik ma'noda. Bunaqa saviyada, bunaqangi sifatda. Albatta buning narxlari inshaalloh chiroyli bo'ladi. Bu ish hazratning ilmiy asosdagi vaqflari hisoblanadi. Bundan maishat qilishlikka Ismoil Muhammad Yusuf hafizahulloh urunmaydi. Biz uni guvohimiz, tepasida turganmiz. Buning hammasi ummatning haqqi. Ummat uchun xizmat qilinyapti u joyda. Undan tushgan foyda yana shunga saflanyapti. Kitob bo'yicha bo'layotgan har xil tuhmat, ig'vo gaplarga ham chek qo'yish kerak. Ularning o'ziga javob berib qo'yish kerak. Shu hazratning oldida yurgan, keyin hazratga xiyonat qilgan odamlar ham bor. Ular ham shu ma'noda sabotaj ishlarini olib borishyapti. Kitobning narxi qimmat, undog'ida, mundog'ida. Bitta kitob chiqardi, o'zi ahvolini ko'rdik. Kitob juda ham qimmat narsaga aylanib ketadi. Qana qilib o'zingizni yoningizdan pul tikasiz, pulingiz yo'q. Va bunga foyda qo'yib, uning foydasini yana shu kitobga saplayotgan oz sonli fidokorlardan biri Ismoil Muhammad Yusuf hafizahulloh bo'ladilar. Bu borada shubha qilishga hech qanday o'rin yo'q. Ummatning xizmatidagi ertayu kech shu dardda yurgan zotlardan bular. Guvohimiz, uxlamaydi shular. Din g'amida, ummat g'amida, ilm g'amida uxlamayapti shular. Biz yetolmayapmiz shularning orqasidan, yetolmayapmiz. Shu darajada Allohning fazliga, marhamatiga erishgan odamlar. Shuning uchun bu ishni qilishlik juda katta ish. O'zi ish qila olmaydi, qilganini ko'ra olmaydi. Bunaqa odamlar ham bor.
ularga biz tushuntirib qo'yishimiz kerak. Qo'pol qilayotganda damiyini ol deyishimiz kerak. Bitta kitob chiqarib qo'y, ummatga bir narsa taqdim qilib qo'y, keyin gapir. Tiling bir qarish, bo'yingdan ham yarim qarish oshib qolgan. Qiladigan ishingni surishtirsa, bitta chumolini ishini qilmagansan. Ummatga xizmat qilayotgan odamlarni gapirasan deyishimiz kerak. O'sha chekaga chiqib olib, it tabiatlik qilib, soqoldan boshqa narsani bilmaydigan, islom deganda faqat soqolni tushunadigan shu kalta fahmlarga tushuntirishimiz kerak. Qil ummat uchun bitta xizmat, keyin ko'ramiz, ha, deysan. Bekzod, Bekzod degan birodarimiz, domla ibodatda sustkashlikni qanaqa qilib oldini olsa bo'ladi? Alloh umringizni, ilmingizni ziyoda qilsin debdilar. Amin. Ibodatda sustkashlikni nifoq alomatlaridan biri deydi Alloh subhanahu va taolo. La yaqumuna illa va hum kusala. Namozga turishayotgan paytida dangasalik bilan turishadi degan. Bu nifoqning alomatlari, ya'ni nifoq bor odam namoz o'qishlikni xohlamaydi o'zi. Endi zohirida musulmonman deb qo'ygan, namozga azon chaqirilsa, dangasalik bilan uff, shuni namoz o'qishimiz kerak ekan deb turadi. Bu e'tiqoddan juda yomon narsa. Lekin musulmonlarda ham shunga o'xshagan narsa bo'lib qolsa, istig'for aytish kerak. Dunyoda qilib cho'ntagingizga naqd solib olib qo'yadigan eng qimmatbaho narsangiz namoz, ibodat, Allohning aytganlari. Ko'rinishidan nasiyaga o'xshaydi. Kun keladi, eng qimmatbaho narsa mana shular ekanligini bilasiz. Men bir hikoyani keltirgan edim. Bu Isroilotlarda kelgan hikoyalardan biri. Xizr alayhi salatu vassalom Zulqarnayn bilan bir g'orga kirishadi, juda katta askarlar bilan. G'or o'ta chuqur, qorong'i, uzoq yo'l. Shunda Iskandar Zulqarnaynga Xizr alayhi salam aytadilarki, askarlarga ayting, yo'limiz uzoq, mashaqqatimiz og'ir, qiyinchiligimiz ko'p. Yerdagi toshlardan qo'llariga ilinganicha, ko'targanlaricha ko'tarib olishsin, deydi. Bu buyruq mantiqan bir-biriga zid ko'rinishidan. G'alati emasmi? Yo'l uzoq, mashaqqat og'ir, qorong'u, ancha yuramiz. Tosh olinglar, deyaptilar. Shunda buyruqqa itoat qilganlar qo'llaridan kelgancha toshlardan olishadi. Qop qorong'u joy. Cho'ntagilariga olishadi, qoplariga olishadi, ko'tarishib ketishadi. Ba'zilar aytadiki, deyishadi, o'zi yo'l uzoq bo'lsa, mashaqqat bo'lsa, ya'ni tosh nima qilamiz ko'tarib? Bizga nima kerak bor tosh, deyishadi. Ma'lum bir muddatdan keyin g'ordan chiqishadi. G'ordan chiqishadi, bir shaharga kirishadi. Shaharga kirishsa, olgan toshlarining hammasi oltinu zabarjatu qimmatbaho toshlar bo'ladi ular. U shaharda eng boy odamlarga aylanishadi. Kim ko'p olgan bo'lsa, yana ham olmabman deb pushaymon qiladi. Olmaganlar sochlarini yulishadi. O'sha qorong'u g'or, bu dunyo bu. Biz yashab turgan dunyo. Yo'limiz mashaqqatli, og'ir, uzoq. Oyog'imiz tagida yotgan toshlar ibodatlarimiz, namozlarimiz, ro'zalarimiz, zikrlarimiz, yaxshiliklarimiz. Ko'rinishida hech narsaga arzimaydi. Ertaga bu dunyo g'oridan chiqqanimizda oxirat maydonida o'sha toshlar haqiqiy tillalardan iborat ekanligini bilamiz keyin. Pushaymon qilamiz dangasalik qilganimizga. Qoldirgan namozlarimiz uchun sochlarimizni yulamiz. Lekin unda pushaymonlik foyda bermaydi. Nima uchun ibodatga dangasalik qilamiz? Nima uchun? Iymonimiz bizga bunda sergak tortirish kerak. Voy, ibodat-a bu, deyish kerak. Nimaga dangasa bo'laman, deyish kerak. Naqd ertaga qiyomat kunida meni haqiqiy boyligimki bu, deyishimiz kerak. Bir vaqt namozni kechiktirganligi uchun Sulaymon alayhi salatu vassalom eng yaxshi ko'rgan otlarini zotigacha qirib yuborganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hech kimga la'nat aytmaganlar. Asr namozini Xandaqda qazo qilib qo'yganlari uchun meni ibodatdan to'sdi bu Ahzob deb la'natlaganlar. Bilal radiyallahu anhuga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam azon ayt demasakanlar. Arihna ya Bilal derkanlar, bizni xursand qil derkanlar. Namoz ibodat vaqti kelgan paytda xursand bo'lish kerak. Alloh meni shu ibodatga ma'qul ko'rdi, o'zini suygan bandalarining safida qildi deyishimiz kerak. Bu juda katta ne'mat.
Siz uyingizga o'zingiz yoqtirmagan odamni kirgizmaysiz. Eshigini bekitib qo'yasiz. Boshqa odamni chiqarib haydab yuborasiz. Yoqtirmagan odamingizni. Yoqtirgan odamingizni kirgizasiz. Alloh subhanahu va taolo bu ibodatga ham o'zi yoqtirgani uchun sizni loyiq ko'ryapti. Nimaga sizni Alloh yoqtirgan ibodatda dangasalik qilasiz? Nima uchun? Mana bularni o'ylash kerak. Allohning muhabbatiga loyiq bo'lishlikka harakat qilish kerak. Menga xizmat bo'ldi-ya, menga munosib bo'ldi-ya, shu deb qilish kerak. Ertaga shunaqangi kun keladi, siz kerak bo'lmaysiz, o'zlari qilib qo'yishadi u ishni. U ishlarni qiladigan zotlarni Alloh subhanahu va taolo yaratib qo'yib bo'lgan. Farishtalarni nimaga misol qiltiriladi? Farishtalarga iymonda shu narsa bor. Siz biz ibodat qilmasak ham Allohga ibodat qiladigan zotlar tiqilib yotibdi. Biz ibodatlarda dangasalik qilmasdan o'zimiz uchun katta boyliklarni qo'lga kiritishimiz kerak. Dangasalik qilmaslik kerak ibodatlarga. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Bitta qotdi. Birodarlar, bizda peshin bo'ldi. Qolgan joylarda ham ozon aytdi deyishyapti ekan. Xo'p. Nasib bo'lsa, hozir bemalolroqmiz. Yana kechroqqa yoki sal keyinroqqa suhbatni davom ettiramiz. Hozir shu joyda suhbatimizni yakunlaymiz. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.